Assalomu alaykum aziz do'stlar, eshitmagan uchinchi darsimizga xush kelibsiz. Hop, ushbu darsimizda biz heat elementini, yana boshqa teglari bor, mana shularni ko'rib chiqamiz. Bular juda ham kam va buni bitta kursimizda tugatib tashlasak ham bo'ladi deyarli. Chunki ba'zi teglarni men hozir o'ta olmasligim sababi uni siz vazifasini tushunmasligingiz mumkin. Uni vazifasi boshqa dasturlash tillari yoki boshqa tillar bilan ishlaganda kerak bo'ladi. Asosiy hozir bugun o'rganadiganimiz meta degan teglar bor va link tegini o'rganib chiqamiz. Hop, demak, meta teglari o'zi nima? Meta teglari bu ba'zi bir fayldagi sistematik, yana aytib o'tganimdek, ma'lumotlarni qo'shish uchun kerak bo'ladi. Misol, biz mana metadan Google da qidirishda foydalanishimiz mumkin. Misol, biz Italian food, ya'ni Italian ovqatlari desak, bizga mana bu yerda juda ham ko'p ma'lumotlar kelib chiqyapti. Hop, mana misol oladigan bo'lsak, mana buni. Hop, bu meta tag orqali ma'lumotni chiqarib beryapti bizga, ya'ni bu yerda this is a list Italian dishes and food. Ya'ni bu ma'lumotlarni veb-saytdan emas, balki o'sha meta tagidan olgan holda bu mana bu description, izoh qismi, mana bu yerda nomi va mana bu yerda manzillari ko'rsatilib ketilmoqda. Mana shunaqa ma'lumotlarni kiritish uchun yoki veb-saytda qanaqa shriftdan foydalanish yoki mana shunga o'xshagan ma'lumotlarni kiritish uchun biz meta tagidan foydalanamiz. Hop, demak, bu qanday yoziladi? Bu tegimiz tog' teglar sarasiga kiradi va bunga biz meta degan yozuvni qo'yib, unga qo'shimcha ikkita narsa kiritishimiz kerak. Ya'ni tegida ichida emas, balki mana bitta tegning ichida atribut degan narsa bor. Atribut degani qiymat degan ma'noni anglatadi. Mana biz hozir mana shu tegni yopsak, mana meta degan oddiy yozuvni yopsak, buni ichiga biz qo'shimcha yana atributlar qo'shishimiz mumkin. Faqat mana bu qismiga, ya'ni ichiga, tegning ichiga. Xo'p, bu qanday qo'shiladi? Biz atribut nomini, ya'ni key qismini hamda barobar qo'yib, uni qiymatini kiritib ketishimiz mumkin. Demak, u qanday bo'ladi? Birinchi metamiz bu description, ya'ni boya ko'rganimizdek izoh uchun kerak bo'ladigan bu. Hop, name, ya'ni nomi, description. Va uni endi qiymati, ya'ni hozir meta turi, ya'ni nomi, description dedik. Endi uni ichidagi qiymati, ya'ni contenti bu biz unga kiritadigan, ya'ni descriptionni ichiga kiritadigan ma'lumot. Misol, Behruz juda ajoyib dizayner desak bo'ladi. Yoki dizayn emas, oshpaz deb qo'ysak bo'ladi. U milliy taomlar pishirishga usta deb qo'yamiz. Bo'ldi. Yetadi. Mana shunaqa qanaqadir qisqacha izohlar yozishimiz uchun kerak bo'ladi. Va keyingisi metaning yana bitta turi bor. Bu charset, ya'ni o'sha shriftni qanaqaligi. Biz hozir ishlatayotgan muomaladagi mana sanskritdan oddiygina mana shu arab harflari bor-ku, mana shulardan foydalanishimiz uchun biz uni charsetini yozib ketishimiz kerak. Hop, biz foydalanayotgan mana shu arab alifbosidagi bu nomi UTF 8 deyiladi. Ya'ni xalqaro shrift. Buni barcha foydalanadi. Hop, keyingi tegimiz bu mana shu HTML sahifamizda ko'pchilik qurilmalarga moslashib ketish uchun kerak bo'ladi. Bu mana bunday yoziladi. Meta name, ya'ni VF port, ya'ni nomi VF port bo'ladi. Port mana shunday yoziladi, ahamiyat beringlar. Va uni contenti sal uzunroq, lekin sizlarga buni qisqacha, ya'ni mana bu meta teglarni hozir yodlab o'tirishingiz shart emas, shunchaki hozir sizlar ko'rib chiqinglar, uni vazifasi nima deb. Men sizlarga hozir uni bittada qo'yishni usulini o'rgataman. Xo'p, endi vdd, ya'ni content ichiga yozishimiz kerak bo'lgan narsa. Vdd chiziqcha device chiziqcha vdd yana va virgul qo'ygan holda unga yana initial
initial va scale chiziqcha 1 bo'ldi. Mana shu ma'lumotni yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu sizlarga hozir misol keltirgan 3 ta metod edi. Bundan tashqari juda ham ko'p robot degan bor. Juda ham ko'p. Ularni kavlab o'rganib chiqsanglar, ularni ishlatsanglar bo'ladi. Men sizlarga hozircha metod degan vazifasi va misollar bilan ko'rsatib ketdim. Hop, mana bu waveboard tegini, ya'ni metasini vazifasi qanaqa, ya'ni qanchalik darajada responsive qilib berishini ko'ramiz. Demak, mana bu tekstni qo'yaman, ya'ni without waveboard examples. Waveboardsiz misol deb. Hop, viewschool.com juda ham ajoyib sayt, o'rganish uchun dokumentatsiyalar bor. Mana hozir men sizlarga ko'rsataman. Mana. Hop, ya'ni meta tegisiz, waveboard meta tegisiz bu telefonda mana bunaqa ko'rinadi bizning veb sahifamiz. Mana shu teg orqali esa bizning veb sahifamiz esa bunday ko'rinadi. Ya'ni moslashib ketadi. Qanaqa qurilma bo'lishidan qat'iy nazar uni ekraniga bemalol moslasha oladi. Shuning uchun mana shu tegimizni qo'yishimiz kerak. Xo'p, yana bitta teg bor. Bu link tegi. Bu sal boshqacharoq, ya'ni mana link tegi. Hop, link mana bularni o'chirib turamiz, atributlarni tayyor qo'yib berib qo'ydi. Visual Studio. Hop, atributlariga biz nima deb yozishimiz mumkin? Birinchisi bu rel, ya'ni turi. Biz mana name dan foydalandik boya, bunda rel, ya'ni link bilan foydalanganda biz rel deb yozishimiz kerak. Relga biz turli xil nom yozishimiz mumkin. Misol style sheet bo'lishi mumkin yoki favicon bo'lishi mumkin. Ya'ni favicon bu mana bu yerga ikonga qo'yish uchun kerak bo'ladi. Keling, mana shuni ko'ramiz. Hop, rel favicon va href degan tag bor, ya'ni href. Bu yerga biz mana hypertext reference, ya'ni bu yerga biz rasmning URL'ini, ya'ni manzilini kiritishimiz mumkin. URL deb biz o'tgan darsda qanaqa foydalanishni ko'rib chiqdik, shuning uchun bemalol tushunib ketishingiz mumkin. Hop, biz biron bir rasm qidirib ko'ramiz mana bu yerga qo'yish uchun. Misol uchun bu yerga kirish deydikmi? Demak, home icon keling bizga png formatda bera olsin buni. Hop, mana biz demak rasm uchani rasmlarni ko'ryapmiz. Mana bizga qizilini ola qilamiz va orqasi kesilmagan ekan. Orqasi mana fon qismi yo'q qilib olsak, transparent qilib olsak chiroyli chiqadi. Mana shu transparent deyiladi. Hop, buni olamiz. Copyright URL kartinku va bu unga o'tib qo'yamizda. Mana bu hrefga buni boyaga URL ni kiritamiz. Mana. Demak, bu hozir mana shu serverdan, mana shu joydan olinyapti. Bu mana shu URL. Rasmning manzili, internetda joylashgan manzili. Hop, buni saqlanib qilamiz hamda buni bu yerga reload beramiz. Tak. Demak, nega ishlamadi? Hozir ko'ramiz. Demak, favicon hozir link favicon biz kiritmagan relga biz favicon deb yoza olmas ekanmiz. Uzr, adashdim sal. Shortcut icon deb yozishimiz kerak ekan bu yerga. Ya'ni shortcut joy tashlab icon deymiz hamda mana bu href qismiga bemalol manzilni kiritishimiz mumkin. Boyagi manzilimizni endi kiritsak bo'ladi. Mana va saqlanib qilamiz. Reload beramiz. Mana bo'ldi. Internetdan olguncha sal vaqt o'tib ketdi. No, ishladi mana. Uchani belgisi bu yerga joylashtirildi. Ya'ni mana link, relga shortcut, joy tashlab icon hamda href manzil va mana type ga image taqsim x chiziqcha icon deb yozishimiz kerak. Type bu image ni qanaqa ko'rinishda berishni, qanaqa ko'rinishda olishni ko'rsatib beradi. Bo'ldi. Biz mana shu sistematik qismga kiritishimiz kerak bo'lgan teglarni o'rganib chiqdik bu darsimizda. Endi sizlarga juda ham xursand qiladigan narsa aytaman. Ya'ni hozir bu juda ham qiyin bo'lib ketdi siz uchun, menimcha. Men uchun ham bu juda ham qiyin. Ya'ni bu mana shu basic layout doimo mana shu bir xilni yozishimiz uchun juda ham ko'p vaqt ajratishimiz kerak emas aslida.
Shuning uchun bizga juda ham oson, juda ham sodda bir Visual Studioni imkoniyati bor. Mana bu teglarni o'chirib tashlaymiz hozir bemalol va biz mana bu yerga undo belgisini kiritamiz. Undo belgisini kiritganimizdan keyin mana bizda ikkita nima deydi? Ikkita taxminiy iboralar chiqdi. Birinchisida mana shu undo, buni bosganimizda bizga boyagi layoutni, ya'ni boyagini bizga qo'yib beradi. Bu hozir oldin yozgan bo'lishimiz shart emas, saqlanib qilib olmaydi. Shunchaki o'zini boya yozgan mana head, body kerakli teglarini qo'yib beradi va biz buni yozib mana bu yerga bemalol yozib ketishimiz mumkin. Boshlang'ich mana qo'yishimiz kerak bo'lgan teglarni qo'yib ketaveradi. Biz shunchaki mana bu nomini o'zgartiramiz, boyagidek kirish qilamiz va mana bu meta teglarimiz tayyor turibdi. Eng keraklilarini qo'yilgan, ya'ni boyagi initial, scale va mana bu UTF hamda descriptionlarni endi xohlasak qo'yib olishimiz mumkin meta teglarida. Va mana HTMLda biz yangi atributni ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda lang n turibdi. Bu web sahifamizda tili, ya'ni Google tarjimon ishlashi uchun kerak bo'ladigan oddiygina teg. Misol bunga biz uz deb qo'yishimiz mumkin, ya'ni o'zbek tilida bo'lsin deb saqlanib qilamiz va bunga reload beramiz. Hamda mana bu yo'q ketishi kerak edi menimcha. Sababi biz linkni yo'q qildik hozir. Men sekin ishlayapti kompyuterim. Xafa bo'lmaysiz va xo'sh, demak biz ko'rishimiz mumkin bu yerda. Doc type qo'yib berildi. HTML tag qo'yib berildi va body tag qo'yib berildi bu yerda, head va mana bizning title va meta taglarimiz. Mana bu body tagining ichi bo'sh, chunki biz bunga xohlagan narsamizni yozishimiz mumkin. Va mana bu link qismiga biz tilimizni kiritishimiz mumkin. Mana bu yerda keyin Google tarjimon chiqib keladi bizning web sahifamiz uchun. Xo'p, body tagiga elementlar xohlasa mana u chiziq deymiz nomini. Okay. Hop. Yana o'rgangan teglarimiz B tagi bor edi, qalin va M tagi bor edi. Oqba. Mana endi tak chizib qo'ymasak bo'lmaydi. Mana. Juda ham sodda, juda ham oddiy HTML. Unchalik menimcha qiynalmadinglar. Shunchaki ko'proq takrorlasanglar, ya'ni ko'proq amaliyot qilsanglar, buni barchasini tushunib ketishinglar juda ham oson bo'ladi. Endi keyingi darsimizda biz bemalol qo'shimcha barcha teglarni o'rganib chiqishimiz mumkin. Mana bu basic layout shunday qo'yib olishimiz mumkin va qolgan narsalarni bemalol teglarimizda o'rganishimiz mumkin. Bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kanalimizdan uzoqlashmang. Keyingi video kursimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Mr. B6000, oh, Mr. B6000, oh, Mr. B6000, yeah, you know his name. He changed it once or twice, but I think it's here to stay. His thumbnails, well, they're made in paint, but if you ask me, I think they're kinda quaint.